Salom bolalar, bugun videomizni boshladik. Shundan maqsad kontentni zo'r qilish, подписаться bo'lib qo'yinglar. Bu bir hafta ichida kerak bo'ladi. Shuning uchun hozir bu birinchi videomiz. Shundan ko'rib подписаться, kontent aytmoqchi. Hazillashib qo'yaman do'stlar uchun. Kontent zo'r bo'lishi uchun подписаться bo'lib qo'yinglar. Давай, bolalar.